Biznesmen akaxonlarimiz uchun yaxshi taklif bilan chiqyapman. Hozirgi manzilimiz Termiz shahar Ibn Sino ko'chasida, ya'ni Shashk Cityni qarama-qarshisida 5 qavatli uylarning birinchi etajida noturar bino hisoblangan joyimiz sotuvda. Hozirdan bitta like tugmachasini bosib, qo'llab-quvvatlab qo'ying, chunki bunaqangi arzon noturar joylarni kamdan-kam chiqaramiz. Hozirgi turgan joyimiz 113 kvadrat metr. Pasti esa yerto'lasi 111 kvadrat metr. Sanuzellari bilan birgalikda tayyor hisoblanadi. Tezda shoshilamiz. Demak, to'liq tepa qismi to'kli pol qilingan, ya'ni ishlashga tayyor holatda. Narxi so'mda 1,5 milliard so'm deb baholandi. Kelishadigan joylari bor. Ustida naqd puldan kelsangiz kelishamiz. Demak, bu sanuzeli aytib o'tganimizdek sharoitchalar qilib qo'yibdi. Gaz, suv, svetda aslo muammo yo'q. Bu yerda noturar bino sifatida hujjatda ko'rsatilgan kadastrlar bor. Hozir yerto'lasini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Demak, bu yerto'la qismi xuddi shu razmerda desak adashmaymiz. 2 kvadrat, 3 kvadrat farq qiladi. Bog'lanishi nomer 99 kod bilan 716 53 78.